Ayriliqning oni keldi, ruhda sadr. Qandoq kechdi bu safargi imtihonim? Umid shuki, bu ayriliq vaqtinchadir. Rob yonida ko'rishguncha Ramazonim. Xavotirman, tavakkulim qabulmikin? Haq oldida g'arib farzim ma'qulmikin? Riyolardan xolimi yo majhulmikin? Rob yonida ko'rishguncha Ramazonim. Lazzat oldim, qancha sabr qilsam shuncha. Laylisiga mushtoq bo'lgan bir majnuncha. Qo'llarimdan tutib vaslin ko'rsatguncha, Rob yonida ko'rishguncha Ramazonim. Qabul bo'l deb ich-ichimdan yig'ladim men. Xolis umidlarim bog'ladim men. Senga yana yetamanmi? Bilmadim men. Rob yonida ko'rishguncha Ramazonim. Ko'z qamashsin, ko'z qamashsin Rahmonimning ziyosida. Sababchi bo'l amallarim merosida. Oh, hozircha xayr ushbu dunyosida. Rob yonida ko'rishguncha Ramazonim, Ramazonim, Ramazonim. سبحان الحنان المنان، سبحان الملك الديان، المعروف بالإحسان والموصوف بالغفران. الوداع الوداع يا شهر رمضان، الفراق الفراق يا شهر التراويح والتسابيح وختم القرآن. هذا شهر أوله رحمة وأفسده مغفرة وآخره عتق.